ikki yarim sotixdan ikkita uy qurishibdi akalarimiz bittasi уже sotilib bo'lgan buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz yer maydonimiz kengligi o'n metr uzunligi yigirma besh metr bo'ladi bino ko'rib turganinglardek ikki qavatli yer to'lasi bilan birgalikda hisoblasak uch yuz kvadrat metr kattalikda har doimgidek kiraverishdan boshlarkaiz qadrdonlar kattagina kiraverish darvozaxona naves ko'ramiz kirib kelar kelarkanmiz o'ng tarafda biza yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joyni ko'ramiz kommunikatsiyalari hammasi qoldirilgan va hovlimizni chetida mana yashil hudud ham bor hovli uchun bitta alohida hojatxona ham qoldirilgan endi binoni ichkariga kirib planirovka bilan tanishamiz video davomida albatta narxini ham aytamiz ketdik gap yo'q akalarimiz termo eshiklardan qo'yib qo'yishibdi qurilishni noldan yuzgacha hammasini videoga olib olganmiz kelib ko'radigan odam bo'lsa hammasini ko'rsatamiz deb manga ma'lumot berishdi uyga kirib kelishimizni qaranglar katta hol bilan boshlanyapti kirganimizda chap tarafimizdan bo'lsa biz oshxonani ko'ramiz elektrikalar bitqazilgan santexnikalar ham deyarli uje bitqazilgan kотел katелla ham qo'yib qo'yilgan ekan uyimizni yerto'lasi ellik kvadrat metr kattalikda manashu yerto'lada kотельныйlar o'rnatilgan ko'rib turganinglardek endi zina ikkinchi qavatga chiqadi va shu bilan birgalikda bu yoqdan biz pastga yerto'laga tushishimiz mumkin endi qaranglar bu yoqdan birinchi qavat uchun biz umumiy yuvinish xonasini ko'ramiz va shuni yonginasida bitta yotoqxonamiz bor orqa hovliga qaragan rom ham qoldirilgan oxirgi xonamiz mana bu tarafda mehmonxona bo'ladi orqa hovliga chiqaverish eshigi va o'zini romlari bilan birgalikda bo'lyapti endi tepaga chiqamiz ikkinchi qavatimizda to'rtta yotoqxona bor zinadan chiqqanimizda o'ng tarafda bu ota onalar yotoqxonasi ichida yuvinish xonalari bilan birgalikda va to'g'rida biza umumiy yuvinish xonasi hojatxonalarni ko'ramiz ikki yoi chetda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'ramiz endi zinadan chiqqanda chap tarafdagi xona ham kattagina mana keng bu oxirgi 4-chi xonamiz bo'ladi bu xona orqali biz balkonga ham chiqsak bo'ladi xullas umumiy hisobda 6 ta xona bitta hol va yer to'lasi bilan bo'ldi do'stlar elektrikalar bitqazilgan santexnikalar katyollar ham qo'yib qo'yilgan 135 yuz ming dollar so'rashyapti kelishiladigan joylar bo'ladi pastda uy qurgan akalarni nomerini qoldiramiz murojaat qilaverasizlar uyimizni planirovkasi yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar manzilni aytish esdan chiqib qopti-yu, yangi hayot tumani chortoq mahallasida joylashgan bu uyimizga qadrdonlar bittasi уже sotilib bo'lgan bitta dona shu ko'rganinglar qolgan ulgurib qolinglar